Assalomu alaykum hurmatli talabalar va tinglovchilar. Bugun mana Toshkent Moliya instituti buxgalteriya hisobi kafedrasi tomonidan tayyorlangan video ma'ruzalarni sizning e'tiboringizga havola qilamiz. Video ma'ruzani bugun buxgalteriya hisobi kafedrasining dotsenti Ilyos Ochilov olib boradi. Mavzumiz pul mablag'lari hisobi deb nomlangan. Pul mablag'lari hisobiga biz bugungi mavzuni bag'ishlaymiz. Reja, qo'yilgan reja bo'yicha quyidagi tartibda biz mavzuni batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi savol, pul mablag'lari hisobining vazifalari. Ikkinchi, kassa muomalalarini hisobga olish. Uchinchi savol, hisob-kitob shoti bo'yicha operatsiyalarni hisobga olish. 4-chi, banklarda ochilgan maxsus hisobvaraqlarda bajariladigan pul operatsiyalarini hisobga olish deb taqsimlab chiqqanmiz. Endi bevosita birinchi savolga biz to'xtaladigan bo'lsak, pul mablag'lari hisobining vazifasi. Biz pul mablag'larining zarurligi, ahamiyati, uning va kerakligiga alohida to'xtalib o'tamiz. Misol uchun, pul mablag'lari yordamida korxonalar mablag'larini pul shaklidan ishlab chiqarish zaxiralari, mehnat qurollari, mehnat resurslarini yollash va boshqa xarajatlarni qoplash shakliga aylantirilib, natijada ishlab chiqarish hamda sotish jarayonlarini amalga oshirib, pul tushumi orqali daromad va undan o'rin olgan sof daromadni vujudga keltiriladi. Xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini yuritishni ta'minlash uchun barcha o'zaro to'lovlar va o'zaro hisob-kitoblar to'g'ri va o'z vaqtida bajarilishi zarur. To'lov tizimida pul mablag'larining doiraviy aylanishini ta'minlash eng muhim omil bo'lib maydonga chiqadi. Ularni o'z vaqtida amalga oshirish, aylanish jarayonini tugallash esa ishlab chiqarishning uzluksiz jarayonini ta'minlashning zaruriy shartlari bo'lib hisoblanadi yoki xizmat qiladi. To'lovlar asosan naqd pullarni ishlatmasdan, korxonaning bankdagi ochilgan hisob-kitob, valyuta, elektron pul yoki boshqa hisobvaraqlari orqali yoki naqd pullar bilan o'zaro hisob-kitoblar ko'rinishda amalga oshiriladi. Xo'jalik yurituvchi subyektlarining buxgalteriyasi tomonidan barcha hisob-kitob muomalalari va to'lov amalga oshiriladi. O'zaro hisob-kitob muomalalarini me'yoriy huquqiy hujjatlarga muvofiq o'z vaqtida va to'g'ri rasmiylashtirib, pul mablag'lari ustidan nazoratni amalga oshiriladi. Endi bevosita pul mablag'larini hisobga olishning vazifalariga to'xtalsak, birinchi vazifa qilib biz quyidagicha sanab o'tishimiz mumkin. Birinchi vazifa qilib xo'jalik yurituvchi subyektning pul mablag'larini samarali boshqarish maqsadlarida zarur axborotlar bilan ta'minlash. Demak, xo'jalik hisobida pul mablag'larini hisobga olish uchun zaruriy ma'lumotlar, axborotlar va kerakli hujjatlarni doim menejerlarga, korxona rahbariga, bosh buxgalteriga va boshqaruvchilarga doim yetkazib turish kerak. Ikkinchi, kassada banklardagi hisob-kitob, valyuta va boshqa shotlarda pul mavjudligi va butligini ta'minlash ikkinchi vazifasi. Uchinchi vazifa, naqd pulsiz hisob-kitoblarni tartibga soluvchi me'yoriy hujjatlar talablariga rioya etgan holda naqd pulsiz hisob-kitoblarni o'z vaqtida amalga oshirish. 4-chi vazifasi hisob registrlarda to'lov va hisob-kitob muomalalari pul mablag'larining mavjudligini hamda harakatini to'liq va tezkor aks ettirish. 5-chi vazifa naqd pul mablag'laridan xo'jalik yurituvchi subyektlarda ishlab chiqilgan limitlar va smetalarga muvofiq foydalanishning amaldagi qoidalarga to'liq rioya qilishdan iborat. Endi xo'jalik yurituvchi subyektlar pul mablag'larini hisobga olishda qo'yiladigan asosiy talablar. Birinchisi, tashkilotlar o'z mablag'larini banklarda saqlashi shart. Ikkinchi, tashkilotlar bankdan olingan naqd pullarni qaysi maqsad uchun olgan bo'lsalar, uni faqat o'sha maqsadda foydalanishlari shart. 3-chi, tashkilotlar o'rtasidagi hisob-kitoblar, shuningdek fuqarolarning tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish bilan bog'liq holda
ularning ishtirokida hisob-kitoblar naqd pulsiz tartibda amalga oshiriladi. 4-chi, pul mablag'larining harakati bilan bog'liq muomalalarni o'z vaqtida hisobga olish va nazorat qilish. Endi biz 2-chi savolga kelib to'xtalsak, 2-chi savolda kassa va kassa mablag'larini hisobga olish. Bilamizki, har bir xo'jalik yurituvchi subyektda kassa qoidalari va kassa muomalalari yuritiladi. Demak, kassa naqd pul bilan hisob-kitob qilinsa, demak, korxonaga ishchilarga maoshlar to'lash, ish haqi to'lash, stipendiyalar, nafaqalar va boshqa xizmat safarlari uchun naqd pul olinadigan bo'lsa, biz albatta kassa va kassa muomalalarini yuritishimiz shart. Buning uchun kassa va kassa qoidalari uchun alohida nizom ishlab chiqilgan. Mana bu yuridik shaxslar tomonidan kassa operatsiyalarini amalga oshirishda yuridik shaxslar tomonidan kassa operatsiyalarini amalga oshirish qoidalariga muvofiq amalga oshiriladi. Bu O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan 2015-yil 22-iyunda ro'yxatdan o'tkazilgan ro'yxat raqami 2687. Ushbu qoidalarni olib to'liq o'qib chiqsangiz, bu kassa qoidalariga bo'lgan talablarni batafsil o'rganib chiqasiz. Tashkilotlarning xorijiy valyutadagi kassa operatsiyalari O'zbekiston Respublikasi hududida xorijiy valyuta bilan kassa operatsiyalarini yuritish tartibi ro'yxatiga olingan, demak 99-yil 22 yanvardagi muvofiq amalga oshiriladi. Endi yuridik shaxslar o'z mablag'larini banklarda saqlash shart. Tashkilotlar bankdan olingan naqd pullarni qaysi maqsadda uchun olingan bo'lsa, uni faqat o'sha maqsadda foydalanish shart. Kassadagi naqd pul qoldig'i limitini belgilash va tushum hisobidan xarajat qilish har yili yanvar oyida tashkilotlar va banklar o'rtasida kelishuvga asosan buyurtma hisob-kitobga muvofiq amalga oshiriladi. Demak, bank bilan shartnoma tuzilganda alohida grafik ishlab chiqiladi va buyurtma hisob-kitobga muvofiq amalga oshiriladi. Ya'ni naqd pulni qachon topshiriladi va qachon olish qoidalari, o'sha tartibi, ketma-ketligi va vaqti shu buyurtma hisob-kitobga muvofiq amalga oshiriladi. Endi bajarilmagan ishlar, ko'rsatilmagan xizmatlar, qaytarilgan tovarlar, ishlatilmagan temir yo'l chiptalari va avia chiptalar, konsert tomoshalar uchun berilgan chiptalar hamda ko'rsatilmagan tibbiyot xizmatlari haqidagi haqqi tashkilotning kassasiga tushgan vaqtda pul tushumlari hisobidan qaytariladi. Agar tovar, ish va xizmatlar haqqi bank plastik kartalar orqali to'langan bo'lsa, pul mablag'lari 3 ish kuni ichida iste'molchining bank plastik kartasi hisobvaraqiga to'lov topshiriqnomasi asosida o'tkazish orqali qaytariladi. Endi tashkilotlar har kuni o'z kassasidagi naqd pul mablag'larining belgilangan limit doirasidan ortiqcha qismini banklarning kunduzgi va kechki kassalarga yoki banklarga yetkazib berish uchun inkassatorlarga topshirilishi shart. Tashkilotlar o'z kassasidagi naqd pul mablag'larining belgilangan limit doirasidan ortiqcha qismini mehnat haqi to'lash, mukofotlar, sug'urta to'lovlari, nafaqalar, stipendiyalar va pensiyalarni to'lash uchun bankdan olingan kundan qo'shib hisoblanganda 3 ish kunidan ortiq bo'lmagan muddat mobaynida saqlash huquqiga. Demak, 3 kundan ortib ketgan holatlarda ushbu mablag'lar bankka naqd pul sifatida oborib qaytarib topshirilishi shart. Ilgari olingan mablag'lar bo'yicha hisobot topshirilmasdan keyingi xizmat safari uchun mablag' berilishi taqiqlanadi. Ya'ni biz xizmat safariga naqd pullar olgan bo'lsak, o'sha hisobotlarni o'z vaqtida nima qilishimiz kerak? Topshirib borishimiz kerak. Xizmat safari xarajatlari uchun berilgan mablag'larning sarflanmay qolgan qismi xizmat safari muddati tugagandan so'ng 3 ish kunida kechiktirmasdan tashkilot kassasiga naqd pulni qaytarishi shart. Agar xizmat safari xarajatlari xodimning bank plastik kartasi hisobvaraqiga o'tkazib berilgan bo'lsa, mablag'larning sarflanmay qolgan qismi to'lov terminal va yoki xodimning arizasiga asosan bank orqali 5 ish kuni ichida qaytariladi. Xizmat safari xarajatlari uchun bo'nak mablag'lari keyinchalik hisobot topshirish sharti bilan naqd pulda yoki xodimning bank plastik kartasi hisobvaraqiga o'tkazib berish orqali beriladi. Korxona rahbari pul mablag'larining kassada but saqlanishini
ta'minlaydigan shart-sharoitlar yaratishi lozim. Kassa uchun kerakicha jihozlangan alohida xona, seyflar o'rnatishi zarur. Ish oxirida kassa da kassir kassa seyfini kalit bilan bekitishi va surgichli muhr bilan muhrlashi shart. Seyf kaliti va muhr kassirda saqlanadi. Kalitning boshqa nusxalari kassir muhrlagan paketlar kutuchalarda korxona rahbarida turadi. Kassa operatsiyalari birlamchi hisob hujjatlari, kassa kirim order va kassa chiqim order asosida rasmiylashtiriladi. Endi o'rtoq talabalar va tinglovchilar, mana kassa va kassa muomalalarini hisobga olib borish uchun dastlabki hujjatlarni biz sizga sanab o'tamiz. Shu dastlabki hujjatlar orqali kassa hujjatlari yuritiladi. Masalan, kassa kirim orderi 1. K1 kassa kirim orderi. K2 shakl kassa chiqim orderi. K3 shakli kassa kirim orderlarini ro'yxatga olish daftari. K3B kassa chiqim orderlarini ro'yxatga olish daftari. K4 kassa daftari. K5 kassir tomonidan berilgan va qabul qilingan pullarni ro'yxatga olish daftari. Va keyingisi bu chek daftarchasi bilan naqd pullarni olish uchun chek daftarchasi ham buxgalteriyada bo'ladi va bu naqd pullarni olish uchun ishlatiladi. Korxona kassasiga naqd pullarni kirim qilish manbalari. Demak, kassaga qaysi manbalardan pullar naqd pul shaklida kirim qilib olish mumkin? Birinchisi, bankdan olingan naqd pullar, bank cheki asosida. Chakana savdo orqali yoki aholiga tovarlar, ishlar, xizmatlarni yetkazib qilish natijasida olingan naqd pullar tushumi. Uchinchisi, korxona kassasiga boshqa naqd pul tushumlari shaklida kelib tushishi mumkin. Endi kassani o'sha xaridorlardan yoki pul topshiruvchilardan naqd pul olinganda, xaridordan naqd pul olganda korxona quyidagilarni bajarish kerak. 1. Fiskal xotirali nazorat kassa mashinalarini qo'llashi. Xaridorlarga undan naqd pul qabul qilinganligini tasdiqlaydigan chek yoki kvitansiya bilanlar berishi shart. Tashkilotlar kassasiga naqd pullar buxgalteriya hisobi va moliya boshqarish vazifalarini amalga oshiruvchi shaxsning imzosi qo'yilgan kassa kirim orderi bilan qabul qilinadi. Naqd pul qabul qilinganda buxgalteriya hisobi, moliyaviy boshqarish vazifalarini amalga oshiruvchi shaxs hamda kassir tomonidan imzolanadi. 2. Kassir shtampi bilan tasdiqlangan kassa kirim orderi yoki kassa apparatining izi tushirilgan chipta, slip pul topshirgan shaxsga beriladi. Tashkilot kassasidan naqd pullarni chiqim qilish tashkilot rekvizitlari tushirilgan 4 burchak shtamp bosilgan va belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan kassa chiqim orderi yoki to'lov qaydnomasi asosida amalga oshiriladi. Kassadan naqd pul berish uchun rasmiylashtirilgan hujjatlarga tashkilot rahbari, buxgalteriya hisobi, moliya boshqaruv vazifalarini amalga oshiruvchi shaxs imzo qo'yishi shart. Kassa chiqim orderlariga ilova qilinadigan hujjatlarga, arizalar, to'lov qaydnomalari, boshqa to'lov hujjatlariga tashkilot rahbari tomonidan rozilik imzosi qo'yilganda, kassa chiqim orderiga tashkilot rahbarining imzosi qo'yilishi talab etilmaydi. Alohida shaxsga kassa chiqim orderi bilan pul berilganda, kassir pul oluvchining shaxsini tasdiqlovchi hujjatini, pasport, yashash guvohnomasi, harbiy xizmatchilar uchun harbiy bilet talab qilib, hujjatning turi, seriyasi, tartib raqami, uning qaysi tashkilot tomonidan va qachon berilganligini kassa chiqim orderiga qayd etib qo'yishi shart. Endi o'sha dastlabki hujjatlarni ro'yxatga olish kerak. Albatta, bu mana kassa kirim orderlarini qayd etish daftari. Bu registr hisoblanadi. Qanday hisobga olib boriladi? Mana kimdan olindi? Kassa kirim orderlarini qayd etish daftari. Mana tartib raqami, kimdan olindi, maqsadi,
miqdori va sanasi. Demak, kassa kirim orderi birinchi raqam bilan. Birinchi kassa kirim orderi kimdan olindi? Baxtiyorov A'dan. Korxona avtotransport xizmati uchun maqsadi pul olinayapti 200 ming so'm. 5 yanvarda. Endi ikkinchi Boltayev qishloq xo'jalik mahsulotlari uchun. Demak, u korxonaga qishloq xo'jalik mahsulotlari topshirdi va 100 ming so'm pulni kassaga topshirdi. Va davom etadi. Mana shunda bu kassa kitobi 1 yanvardan to 31 dekabr kalendar yili uchun ochiladi va mana 1, 2 va N ta raqamda oxirgi 31 dekabrda demak pul topshirdi ixtiyori i korxonaning dam olish xizmati uchun, ya'ni zona oddixda, ya'ni dam olish sanatoriyasida 500 ming so'm pul to'lab 31-da, masalan martda bu oyda demak kirim qilindi. Mana bular hammasi kirim daftarini, kirim order daftarlarini ro'yxatga olish shakli. Ana endi kassa chiqim orderlarini qayd etish daftari. Bu kassa kirim orderlariga nisbatan ishlatiladi. Mana tartib raqami, 1 kassa kirim orderi, chiqim orderi uzr, demak 1 kassa chiqim orderi, 2 kassa chiqim orderi, 3 kassa chiqim orderi va 4 kassa chiqim orderi. 1 kassa chiqim orderi bo'yicha o'tkirib O moddiy yordam puli olgan 600 ming so'm. 4 martda. 2 Abdusalomov U xizmat safari uchun 400 ming so'm kassadan naqd pul olgan. Mana 8 yanvarda. Endi O'roqova topshirgan mahsulotlar uchun kassadan pul olayapti. Yusupova aliment puli. Mana shu kassa chiqim orderlarini ro'yxatga olish tartibi. Ana endi sizga bankdan naqd pul olib kelish uchun foydalaniladigan chekning shaklini ko'rsataman. Mana NB 73 31 533 chek varag'ining oldi ko'rinishi. Masalan, chek milki. Mana bu joydan kesiladi. Mana chek qaysi tashkilotga tegishli ekanligi yozib qo'yildi. Masalan, OO Dori-Darmon Invest. Hisob raqami chek demak 3 qismdan iborat bo'ladi. Carry shock, asosiy qism va kassaga berish uchun nazorat markasi. Mana nazorat markasi alohida bo'ladi. Demak, chek to'liq yozilgandan keyin yoziladi. Berilgan joyi, masalan, qaysi tashkilotga berildi? Nazorat markazi yopishtirish joyi. Chek beruvchining muhri imzosi. Kimga berildi? Summa so'z bilan xato qilmasdan, chaplamasdan, bo'yamasdan yoziladi so'z bilan. Imzolar qo'yiladi va muhr qo'yiladi. Mana bu chekni oldi kim? Chekni berildi, imzolar qo'yilib. Mana shu chekdi ki, mana bu yerdan yirtiladi. Buni bankka olib borib, zayavka shaklida topshirilganda, bank bu asosiy chekni olib qolib, kassirga yoki pulni olib keluvchi vakolat berilgan shaxsga mana nazorat markasini yirtib beradi. Demak, bir kun oldin zayavka beriladi, keyingi kunga borib naqd pulni olib kelish uchun nazorat markasi bilan birga boriladi. Mana bankdan naqd pul olish uchun chekni shakli. Bu orqa shakli, demak orqa ko'rinishi. Demak, chekning orqa ko'rinishi. Xarajat maqsadlari. Mana summalar yoziladi. Mehnat haqi to'lash uchun ish haqiga qancha summa belgilandi? Xizmat safariga necha pul summa belgilandi? Nafaqa yordam pullarini to'lash uchun necha pul summa belgilandi? Fuqarolar jamg'arilgan bo'yicha hisob varaqlaridan to'lash uchun qancha belgilandi? Jami summa yozilib, imzolar qo'yiladi. Va ushbu chekni ko'rsatilgan summada oldim deb o'sha kassir yoki vakolatli shaxsga oluvchini shaxsini tasdiqlovchi belgilar, imzolar hammasi rasmiylashtirib, keyin bank tekshiradi, to'lansin deb beriladi va to'langandan keyin bu hujjat bankka chiqim hujjati,
Mana bu karışık kısmı hocalık yürütücü subyektlerge kırım hüccatı. Mana demek hocalık yürütücü subyektlerge mana bu kırım hüccatıga asas bo'ladi. Bu mana bu kısmı bankka chiqim hujjati sifatida ishlatiladi. Mana endi sizga kassa chiqim kirim orderini shaklini tushuntirib beraman. Mana kassa mana o'zbekcha shakli, mana bu yerda ruscha shakli ham bor. Mana kassa kirim orderi. Chislo sana, oy, yil yoziladi. Ikki yoqlama korrespondensiyalarga shot, analitik shot, summa, maqsadi yozib qo'yiladi. Kimdan qabul qilindi va qabul qilishda maqsadi va ilovalar. Va kvitansiya qismida ham mana shu qismlar takrorlanadi va bosh buxgalter imzo chekadi, kassir imzo chekadi, kassir imzo chekib mana bu joydan muhr qo'yiladi. Va muhr qo'yilib, mana bu kvitansiya qismi yirtilib, kvitansiya qismi yirtib beriladi. Buni o'sha pul topshirgan odamga tasdiqlovchi hujjat sifatida topshiriladi. Ana endi kassa chiqim orderi. Mana korxona tashkilotining nomi, kassa chiqim orderining raqami, sana, oy, demak, provodga beriladi, ya'ni aloqadagi o'zaro aloqada ikki yoqlama yozib qo'llanadigan shot, analitik shot, summa nech pulga va maqsadi yozib qo'yiladi, maqsadini kodi yoziladi. Kimga berilyapti? Masalan, Ivanov Pyotrga, ha? Yoki Ixtiyorov Baxtiyorga berilyapti. Asos o'sha korxona rahbarining buyrug'i yoki biron bir qarorni yozib qo'yiladi. Summa so'z bilan yoziladi. 200 ming so'm va tiyinlar. Ilovalar, qanaqadir ilovalar bo'lsa, shu hujjatga asos. Keyin korxona rahbari, kredit taqsimlovchi, pulni taqsimlovchi shaxs, birinchi shaxsning imzosi, bosh buxgalterning imzosi bo'lish kerak va sana imzolar qo'yiladi. Endi получил yoki qabul qilib oldim, pulni oldim deb turib, so'z bilan yozadi pulni oluvchi Baxtiyorov Ixtiyor. Demak, bu o'sha berilgan hujjat, pasport seriyalari, qachon berilgan, kim tomonidan berilgan hujjatlarni, tasdiqlovchi hujjatlar raqamlari yozib qo'yilib, keyin kassir imzo chekadi. Mana bu rasmiylashtiriladi. Endi kassa chiqim orderlaridan tashqari guruhlar, jamoalar yoki katta kollektivlarda chiqim orderdan tashqari kassa chiqim orderlari va to'lov vedomostlari va hisob-kitob to'lov vedomostlari ham ishlatiladi. Mana bu hujjatlar. Lekin har kassadan pul tarqatilganda qo'yiladigan asosiy talablar. Chiqim kassa order rekvizitlari tushirilgan shtamp izi bo'lishi shart. Rahbar va bosh buxgalter imzosi bo'lishi shart. Kassir pulni faqat chiqim kassa order yoki o'rni bosuvchi hujjatni ko'rsatilgan shaxsga beradi. Ayrim hollarda pul ko'rsatilgan taqdirda rasmiylashtirilgan ishonchnoma asosida berilishi ham mumkin. Demak, pul olinganlik tasdiqlovchi imzo oldidan kassir ishonchnoma asosida deb yozib qo'yadi. Ishonchnomani kassir olib qoladi va chiqim kassa orderiga yoki ishonchnomalar to'plamiga tikib qo'yadi. Demak, xodim kasalxonada yoki xizmat safarida yoki boshqa holatlarda o'zi kassadan naqd pulni olishga kela olmay qolsa, uning o'rnini bosuvchi ishonchnoma bergan shaxs kelib olishi mumkin. Kassir ish haqi, ish qobiliyatini vaqtincha yo'qotish, nafaqa, stipendiya, pensiya mukofotlarini har bir oluvchi uchun chiqim kassa orderi tuzmasdan to'lov hisob-kitob to'lov vedomostlari bo'yicha beradi. To'lov hisob-kitob to'lov vedomostining yuzida pul berishga ruxsat etuvchi ustixat yozilib, ya'ni viza deyiladi bu. Xo'jalik yurituvchi subyekt rahbari, bosh buxgalter yoki ular vakolat bergan shaxslarning imzolari, pul berish muddatlari hamda so'z bilan yozilgan summa bo'lishi shart. Umumiy summa yozib qo'yiladi bu to'lov vedomostiga yoki hisob-kitob to'lov vedomostiga. Endi buxgalter kirim kassa orderlari ularning kvitansiyalarini, shuningdek chiqim kassa orderlari va ularning o'rni bosuvchi hujjatlarini
siyohli yoki sharikli ruchka yoki aniq ravshan qilib yozish kerak. Kassa hujjatlarida biror yozuvlar o'chirilishi, chaplanishi yoki o'zgartirilishiga xato tuzatish to'g'riligi qayd etilgan bo'lsa ham yo'l qo'yilmaydi. Quyidagi qoidaga rioya qilish tavsiya etiladi. Kirim va chiqim kassa orderlarida ularni tuzish uchun asos bo'lgan hamda ilova qilingan hujjatlar ko'rsatiladi. Kirim va chiqim kassa orderlari yoxud ularni o'rni bosuvchi hujjatlarni pul topshirayotgan yoki olayotgan shaxslar qo'liga berish taqiqlanadi. Kassa orderlari bo'yicha naqd pul faqat ular tuzilgan kuni qabul qilinish va berilishi mumkin. Hujjatlarni olayotgan kassir quyidagilarni tekshirishi shart. Hujjatlarda bosh buxgalter imzosi hamda xo'jalik subyekt rahbari yoki u vakolat bergan shaxs ijozat ustixati yoki vizasi borligi yoki haqiqiyligi. Hujjatlar to'g'ri rasmiylashtirilganligi, hujjatlarda qayd etilgan ilovalar mavjudligi. Yuqorida talablarni birortasi rioya etilmagan bo'lsa, kassir bu hujjatlarni tegishlicha rasmiylashtirish uchun buxgalteriga qaytariladi. Kassa kirim va chiqim orderlari bo'yicha pul berilgan zahoti kassir tomonidan imzolanadi. Ularga ilova qilingan hujjatlar esa tegishli shtamp asosida pul to'langan deb yozib, sana, kun, oy, yilni ko'rsatib, yo'li bilan hujjat yopiladi. Ana endi kassa kitobining shakli. Mana kassa kitobi, kotor. Mana kassa kitobi ikki qismdan iborat bo'ladi. Mana bu shaklda. A5 shaklda, masalan. Hujjat raqami, masalan, kassa kirim, mana kun, ya'ni mana shu 50-10-chi shot kassa shotining ko'rinishi bo'ladi. Amaliyotda shotlar mana shu shaklda bo'ladi. Demak, hujjat raqami kassa kirim orderi 1 bo'lishi mumkin, mana bu. Kassa kirim orderi 2, kassa chiqim orderi keyin bo'lishi mumkin. Kassa chiqim orderi kimdan olingan yoki kimga berildi pullar. Mana shu yerda familiyalar, ya'ni kassa kirim va chiqim orderlarini ro'yxatga olish daftaridagi familiyalar mana shu yerda yozib boriladi. Va provodga beriladigan shotlar, ya'ni ikki yoqlama yozuv qilingan shotlarning raqami, masalan, kirim order bo'lsa kirimga yoziladi. Uni ikkitasi, birinchi ikkitasi. Keyingisi chiqim order bo'lsa chiqimga yoziladi. Va kun oldiga kun mobaynida jami mana oborotlar aniqlanadi. Kun oxiriga qoldiq aniqlanadi. Albatta bu qoldiq debitda qoladi, mana kirimda qoladi. Qoldiq ham bu yerda debitda bo'lishi kerak, kirimda. Bu yerda ham mana kirimda qoladi qoldiq. Va shu jumladan ish haqi va boshqa tenglashtirilganlar mana bu yerda yozib qo'yiladi. Endi kassa daftar yozuvlarini tekshiradi va quyidagi hujjatlarni oldim deb. Masalan, bosh buxgalter kassa hujjatlarini hammasini ilovalari bilan mana bu yerdan yirtilgandan keyin masalan 10 ta kassa kirim orderi, 8 ta chiqim orderini hammasini qabul qilib oldim deb kassa hisobotini kassirdan bosh buxgalter qabul qilib oladi. Mana buning to'liq shakli, mana ruscha shakli, mana bu shaklda bo'ladi. Demak, buni ko'rib olasiz. Amaliyot darslarida buni biz keyin to'ldirishni o'rgatamiz sizga. Mana bu. Demak, mana oppoq qismi bu ikkinchi nusxasi bo'ladi. Mana kletkali qismi bu kassirda qoladigan qismi. Oppoq shakldagisi mana kletka yo'q joylari, mana kletkasi yo'q. Buni kassir hisobot shaklida bosh buxgalterga topshiradi. Ana endi kassir tomonidan berilgan qabul qilingan pullar, ya'ni kichik va boshqa kassirlarga katta kassir, bosh kassir tomonidan pullar berilganda, misol uchun, mana bu pullarni katta kassir bankdan olib kelib, kichik kassirlarga tarqatganda yoki qaytarib olganda foydalanadigan daftar. Mana bu shakli bunaqa bo'ladi. Sana kassirdagi kun boshiga bo'lgan naqd pul kimga berildi? Raqam bilan pulni olgan kichik kassirlar imzolari
ve summalar yazıp koyuyor. Endi o, hurmatli talabalar ve tinglovchilar, mana sizga uchinchi qo'yilgan savolimizga keldik. Hisob-kitob shoti bo'yicha muomalalarni yoki operatsiyalarni hisobga olish deb nomlangan. Bu naqd pulsiz hisob-kitoblarni hisobga yuritish tartibini o'rganamiz. Mana birinchi o'rinda O'zbekiston Respublikasi naqd pulsiz hisob-kitoblar to'g'risidagi nizom asosida bu savolni yoritamiz. Mana bu nizom O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan 2013 yil 3 uyunda ro'yxatdan o'tkazilgan. Ro'yxat raqami 2465. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki boshqaruvining 2013 yil 26 apreldagi 9/1 sonli qarori bilan tasdiqlangan bu. Endi naqd pul bank muassasalari, muassasasi, xo'jalik subyekt hisob-kitob shotida qolgan mablag' chegarasida uning egasining ko'rsatmalarini bajaradi. Ya'ni hisob-kitob shotida mablag' beradi yoki o'tkazadi. Xo'jalik subyekt o'z majburiyatlarini o'z vaqtida to'lashi lozim. Mana endi naqd pul hisob-kitoblarni olib borish uchun yana bir hujjat asos bo'ladi. To'lovlar va to'lov tizimlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 21 moddasida O'zbekiston hududida elektron pullarni chiqarilish va muomalada bo'lish qoidalari ham belgilangan. Endi to'lovlar va to'lov tizimlari to'g'risidagi qonunning 39 moddasida elektron pullar tizimi yaratilgan. Elektron pullar tizimi operatorning elektron pullar emitenti va yoki elektron pullar egalari bilan hamkorligi orqali elektron pullardan foydalangan holda to'lovlar va boshqa operatsiyalar amalga oshirilishini ta'minlovchi to'lov tizimi elektron pullar tizimi deb aytiladi yoki ataladi. O'zbekiston Respublikasining to'lovlar va to'lovlar tizimi to'g'risidagi qonunning 32 moddasida quyidagicha keltirilgan. O'zbekiston Respublikasi hududida to'lovlar quyidagilar orqali amalga oshiriladi. Ya'ni quyidagi tartibda naqd pul mablag'larini o'tkazish yo'li bilan, elektron pullarni o'tkazish yo'li bilan amalga oshiriladi. Pul mablag'larini to'lov vositalaridan foydalangan holda o'tkazish, pul majburiyatlarini yoki pul mablag'larini to'lash to'g'risidagi formulasini o'z ichiga olgan to'lov hujjatlari bilan amalga oshiriladi yoki elektron to'lov vositalaridan foydalangan holda naqd pulsiz hisob-kitoblarni amalga oshiriladi. Endi to'lovni boshlash quyidagi yo'llar bilan amalga oshiriladi. To'lovchi tomonidan to'lov hujjatini taqdim etish, saqlovchi tomonidan elektron to'lov vositasidan foydalanish, to'lovchi tomonidan naqd pul mablag'larini bank kassalari, elektron terminallar va boshqa qurilmalar orqali o'tkazish uchun kiritish, to'lovchining to'lovni masofaviy xizmat ko'rsatish tizimlaridan foydalangan holda amalga oshirishga bo'lgan roziligini yuborish, ya'ni elektron imzolar bilan roziliklar yuboriladi. Ya'ni bank klient degan tizim orqali o'sha hujjatlar to'ldiriladi. Raqamlar oluvchi va beruvchi hujjatlar raqamlar to'ldirib, kodlar to'ldirib va boshqa kerakli rekvizitlar to'ldirilgandan keyin o'shani bank klient orqali elektron imzoga ega bo'lgan shaxs ya mas'ul shaxs uni to'lovga ruxsat etish uchun bankga yuboradi, o'sha hujjat keyin qabul qilinib to'lovga yuboriladi. Xo'jalik subyektlarining asosiy faoliyati yuzasidan hisob-kitob shotiga mablag' quyidagi hollarda kelib tushadi. Ya'ni kirim bankdagi 51/10 hisob-kitob shotiga qaysi manbalardan pul kirim qilinadi? Birinchisi, xaridorlarga sotilgan mahsulot uchun pul kirim kelib tushadi. Xaridorlarga sotilgan ortiqcha tovar moddiy zaxiralar, asosiy vositalar, nomoddiy aktivlar va boshqa tovar moddiy boyliklar sotilganda kelib tushadi. Uchinchi, ta'sischilardan badallar qabul qilinganda kelib tushadi. To'rtinchi, bankdan olingan kredit va boshqa qarzlar kelib tushganda pul ko'payadi, ya'ni shotimizda. Beshinchi, beg'araz yordamlar va xayriya fondlari hadya qilganda pul kelib tushadi, pulimiz ko'payadi. Endi hisob-kitob shotidan quyidagi hollarda pul to'lanishi, ya'ni o'tkazilishi mumkin. Birinchi, xarid qilingan tovar moddiy zaxiralar va boshqa boyliklar yuzasidan mol yetkazib beruvchilardan
ya bo'lgan qarz qaytarilganda. Bankdan olingan kreditlar qaytarilganda pulimiz kamayadi, ya'ni pul o'tkazib beramiz. 3-chi, byudjetga turli xil maqsadda to'lovlar to'langanda. Kassaga ish haqi to'lash uchun naqd pul olib kelinganda, boshqa qonunda belgilangan to'lovlar amalga oshirilganda 51.10 hisob-kitob shotimizdan pul kamayadi, biz uni o'tkazib bergan hisoblanamiz. Ana endi naqd pulsiz hisob-kitob shakllari. Birinchisi mana memorial order bilan hisob-kitob qilish shakli, to'lov topshiriqnoma bilan hisob-kitob shakli, to'lov talabnomalari bilan hisob-kitob shakli, inkasso topshiriqnomalari bilan hisob-kitob shakllari, akkreditiv bo'yicha hisob-kitoblar va elektron pullar bilan hisob-kitob shakllari mavjud. Mana shuni siz bilan biz batafsil ko'rib chiqamiz. O'zbekiston Respublikasining to'lovlar va to'lov tizimlari to'g'risidagi qonunning 33-chi moddasida quyidagicha keltirilgan. O'zbekiston Respublikasi hududida to'lovlarni amalga oshirishda quyidagi to'lov hujjatlaridan foydalanadi yoki foydalaniladi. To'lov topshiriqnomasi, to'lov talabnomasi, inkasso topshiriqnomasi, memorial orderlar, akkreditivka ariza, kirim-chiqim kassa to'lov hujjatlari va to'lov hujjatlarining shakllari, majburiy rekvizitlari va ularning mazmuniga doir boshqa to'lov talablar, elektron to'lovlar vositalardan foydalanishning o'ziga xos xususiyatlari Markaziy bank tomonidan belgilanadi. Endi memorial order bilan hisob-kitob shakliga to'xtalsak, memorial order banklar tomonidan ishlatiladigan naqd pulsiz hisob-kitob hujjati bo'lib, bunda quyidagi hollarda foydalanadi. Mijoz bilan bog'liq bank operatsiyalari bo'yicha hisob-kitoblarda. Bank xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha hisob-kitoblarda, ya'ni bank bilan xo'jalik yurituvchi subyektlar o'rtasida pullarni yechib olishda shartnomaga asosan xo'jalik yurituvchi subyektning shotidan avtomatik ravishda memorial order asosida hujjat yechib olinadi va xo'jalik yurituvchi subyektga o'sha memorial orderning nusxasi beriladi va hisob-kitob shotdan pul chiqib ketganligi to'g'risidagi asos bo'ladi. Bankning o'z ichki operatsiyalarida va shu kabi jarayonlarda, qoidalarda, demak, memorial orderdan foydalaniladi. Endi memorial order bilan hisob-kitoblarda memorial order banklar tomonidan ishlatilgan naqd pul hisob-kitob bo'lib, unda quyidagi hollardan foydalaniladi. Mana endi memorial orderning shakli. Mana ko'rdingiz, data, naymana platejka, demak to'lovchining nomi, to'lovchining shot raqami, to'lovchining bankning nomi va summa. Mana bu yerda to'lovchining INNS va NFOsi, to'lov bankning kodi. Endi naymana oluvchi, demak oluvchining nomi, INNS-i, bank oluvchining banki, bank kodi, summa so'z bilan yozilgan bo'lishi kerak. Va to'lovning maqsadi rukovodit, rahbar, korxona rahbari, bosh buxgalter imzo chekib buni beradi. Ana shunday holatlarda. Endi to'lov topshiriqnomalari bilan hisob-kitoblar. To'lov topshiriqnomasi mijozning unga xizmat ko'rsatuvchi bankka o'z hisobvarog'idan topshiriqnomada belgilangan summani mablag'larini oluvchining hisobvarog'iga o'tkazish to'g'risida topshirig'i nazarda tutilgan hisob-kitob hujjatidir. To'lov topshiriqnomasi bank tomonidan mijozning hisobvarog'ida mablag' mavjud bo'lgandagina qabul qilinadi. To'lov topshiriqnomalari bilan tovarlar, ishlar, xizmatlar, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar hamda qonun hujjatida taqiqlanmagan boshqa to'lovlar bo'yicha hisob-kitoblar amalga oshiriladi. Mijozning hisobvarog'ida mablag' bo'lishi yoki bo'lmasidan qat'iy nazar mijozning soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha taqdim etgan to'lov topshiriqnomalari bank tomonidan qabul qilinadi. Mijozning hisobvarog'ida mablag'lar bo'lmagan taqdirda to'lov topshiriqnomasi muddatida to'lanmagan hisob-kitob hujjatlari ikkinchi kartoteka balans hisobvarog'ida joylashtiriladi va hamda mablag'larni kelib tushishiga qarab qonun hujjatlar belgilangan tartibda to'lanadi.
Mana to'lov topshiriqnomasining ko'rinishi, shakli. Mana bu yerda ham to'lovchining nomi, shot raqami, inini, to'lovchining ininasi, to'lovchining banki, qaysi bankda turgan bo'lsa, bankning kodi, summa, oluvchi tashkilotning nomi va shot raqami, oluvchining qaysi bankda shoti ochilganligini ko'rsatiladi va o'shalarda bankning infosi, kodi va ininasi, summa propisi va to'lovning maqsadi. Endi to'lov talabnomalari bilan hisob. To'lov talabnomasi mablag'larni oluvchining mablag'ini to'lovchi tomonidan to'lov talabnomasida ko'rsatilgan summani bank orqali to'lash to'g'risidagi talabi nazarda tutilgan hisob-kitob hujjatidir. To'lov talabnomasi tovarlar, ishlar, xizmatlar uchun, shuningdek mablag'larni oluvchi hamda mablag'larni to'lovchi o'rtasida tuzilgan shartnoma nazarda tutilgan boshqa to'lovlar bo'yicha taqdim etilishi mumkin. To'lov talabnomalari quyidagi turlarga bo'linadi. Aksepti to'lov talabnomasi. Bu to'lov talabnomasida nazarda tutilgan summa mablag'larni to'lovchi tomonidan akseptlangandan, tan olingandan so'ng to'lovlar amalga oshiriladigan hisob-kitob hujjatidir. Aksepsiz to'lov talabnomasi to'lov talabnomasida nazarda tutilgan summa mablag'larni to'lovchining roziligi bo'lishi yoki bo'lmasligidan qat'iy nazar to'lovlar amalga oshiriladigan hisob-kitob hujjatidir. Tovarlarni yetkazib beruvchi to'lov talabnomasining to'lov maqsadi grafasida shartnoma turi, sanasi, tartib raqami, tovarni jo'natish, topshirish sanasi va tovar transport yoki qabul topshirish hujjatlari raqami hamda transport turi, tovarlar pochta orqali jo'natilganda esa pochta kvitansiyasining raqami, tovarlar sotib oluvchining transport vositasi bilan olib ketilganda sonli ishonch xati asosida sotib oluvchining transport vositasidan olib chiqib ketilgan degan so'z ko'rsatilishi shart. Mana to'lov talabnomasining shakli. Xuddi oldingi shakllardagi bo'ladi, faqat mana bu to'lovning maqsadida va yuqorida aytilgan narsa batafsil yoziladi. Mana inkasso topshiriqnomasi bilan hisob-kitoblar. Inkasso topshiriqnomasi mablag'larni oluvchining inkasso topshiriqnomasida ko'rsatilgan summani mablag'larni to'lovchining hisob varog'ida so'zsiz ravishda hisobdan chiqarish bo'yicha topshiriq nazarda tutilgan hisob-kitob hujjatdir. Inkasso topshiriqnomasi xo'jalik yurituvchi subyektning faqat asosiy talab qilib olguncha depozit hisobida taqdim etilishi mumkin. Mana qaysi tashkilotlar inkasso topshiriqnomasini bankka taqdim qilishi mumkin. A. Davlat soliq xizmati organlari, bojxona organlari, davlat ijrochilari va undiruvchilar. Mana bu yerda primo V1 prim moddasi ham bor. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi, O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligi davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armalari inkasso topshiriqnomalarini taqdim qilish huquqiga ega va shotdan so'zsiz yechib olinadi. Ya'ni hech qanaqa aksept so'rovsiz yoki qilmasdan so'zsiz mijozning hisob-kitob shotidan mablag'ni yechib olish huquqiga ega. Ana inkasso poruchenie shakli. Ana endi biz mana shu hujjatlar asosida yuqoridagi barcha to'lov hujjatlari asosida biz nima qilamiz? Shotlarni yuritamiz. Mana demak 51-chi shotimizni ko'rinishi. Biz amaliyotda samolyotchalar chizib, debit kredit qilib ko'rsatamiz. Ana shu 51-chi shotimizning amaliyotda 1S buxgalteriya amaliy dasturidagi shakli. Mana ko'rsangiz mana Toshkent U sanoat qurilish bankda Chilonzor filialida ochilgan raqam. Mana shu raqam 20 talik raqam Best Baker MTJ'ga ochilgan. Mana qachondan qachongacha? Mana bu demak
VIPS'ga beriladi. Qaysi shu? Infolar mana. Demak, mana chiqim bo'lgan hujjatlar bu. Mana bu kredit summalar hammasi kimga ketyapti? YTT Usmonovga. Za arendne plata ketyapti. Mana demak 137742 so'm 31-oktyabrda ketyapti. Galactic Transport Service'ga Aplata za arendi garaja da yaptı. Bana şu ne kitiler? Hani şimdi bana kirim kısmı. Bana kirimler yazılar. Bana kirim kılın ne yaptı? Uzbekistan'da. Za avtomobil damas bile sobstini nurdi. Bana bunlar hamması demek olup borladı. Bana ikinci bette camlen yani. Bana litsiyo şöt kurmuşu. VIPS'ga berilganda itoga. Ana kalitsiya obroti 5 ta 26 ta bo'lgan. Qisqacha astatik deyapti. O'sha yuqorida ko'rsatilgan VIPS'lar asosida biz endi provodkalar beramiz. Provodkalar buxgalteriya hisobda bilasiz, provodka o'zaro shotlarda aloqasi. Mana 51 shot bo'yicha kirim qilinganda qanday provodkalar beriladi. Mana hisob-kitob shotiga pul mablag'lari kirim qilinishi hisobga olish. Mana 51 shot debit bo'ladi. Mana bu shotlar kredit bo'ladi. Xaridorlar buyurtmachilardan olingan shotlar. Demak, mahsulot sotilganda. Ajratilgan bo'linmalardan olingan mablag'lar kelib tushganda. Ana shu demak sizga hammasini mazmunda quyida biz ko'rsatamiz uni sizga alohida namunaviy tipovoy provodkalarning shakllari bor o'shalar asosida sizga ko'rsatamiz mana demak har bir operatsiyaning mazmuni qanday provodkaga berilishi sizga ko'rsatib o'tiladi mana ijaraga berilgan asosiy vositalar bo'yicha ijarachidan ijara to'lovlari kelib tushganda 51 debit 48 10 kredit yoki 48-20 kredit bo'ladi. Tovarlarni kreditga sotishdan tushum kelganda 51 debit 47-10 kredit bo'ladi. Mahsulot ish xizmatlarining asosiy vositalari va boshqa aktivlarni sotishdan tushgan tushum 51-10 debit 40-10 kredit bo'ladi. Pul mablag'lari kassadan hisob-kitob shotiga topshirilganda 51 debit 51-10 debit 50-10 kredit va hokazo mana shularni o'qib tanishib olasiz. Ana endi kassadan pul chiqim hisob-kitob shotidan pul mablag'lari chiqim qilinishini hisobga olish. Mana bunda 51-shi shot kreditlanadi, o'rtoqlar. Mana 51-shi shot kreditlanadi. Bu qoya biz sizga VIPS'da ko'rsatdik. Qanday uni olib va keyin biz mana bu mazmunda qaysi shotlar debitlanadi. Ana buni shakli bor mana. Demak bankdan kassaga pul mablag'lar kelib tushdi. Ya'ni kassadan biz ish haqi va boshqalarni berish uchun kassadan kassaga hisob-kitob shotini naqd pul olib kelganimizda 50-10-shi shot debitlanadi, 51. Demak, bu 50-10 ko'payadi, mana bu shot kamayadi. Xususiy aksiyalarni sotib olishdi. Ya'ni aksiyalarimizni qaytarib sotib olganimizda mana bu 86-10, 86-20 ko'payadi. Demak, kamayadi, bunda ham shotimiz kamayadi. Mol yetkazib beruvchi pudratchilar oldidagi qarzi qoplandi, ya'ni to'landi. 60-10 debitlanadi, 51-10 kreditlanadi. Bunda ham qarzimiz kamayadi, bu yerda pulimiz ham kamayadi. Demak, berilgan bonuslar summasi qaytarildi. Biz bonus olgandik, o'sha bonuslarni qaytardik. Ilgari olingan bonuslar qaytarilishi. Mana bu biz demak 63 10 73 va shu tariqa mana shu shotlarni nima qilasiz o'rganib olasiz degan umiddamiz. Endi keyingi hisob-kitob shaklimiz akkreditivlar bo'yicha hisob-kitoblar.
akkreditiv bo'yicha hisob-kitob qilinganda mijozning mablag'larini to'lovchining topshirig'i bilan uning ko'rsatmalariga muvofiq aktiv ochgan bank, bank emittent mablag'larni oluvchi yoki ko'rsatgan shaxs xarajatlarni taqdim etgan, akkreditda nazarda tutilgan boshqa shartlarni bajargan taqdirda to'lovni amalga oshirish majburiyatini oladi. Endi akkreditning amal qilish muddati va u bo'yicha hisob-kitob qilish tartibi mablag'larni to'lovchi bilan mablag'larni oluvchi o'rtasidagi shartnoma bilan belgilab qo'yildi. Shartnomada ya'ni quyidagilar bo'lishi shart. Mablag'larni to'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi bankning nomi, akkreditning turi, uni bajarish usuli, akkreditiv ochilganligi haqida mablag'larni oluvchini xabardor qilish va shu shartlar bilan demak shartnomada ko'rsatiladi. Mana akkreditiv ochish uchun berilgan arizaning shakli. Mana shu shaklda ariza beriladi va ochiladi. Endi akkreditiv bankning shartli pul majburiyatnomasi bo'lib, bank bu hujjatni mijozning topshirig'iga ko'ra shartnoma bo'yicha uning kontrageniga beradi. Bu shartnomaga ko'ra akkreditiv ochgan bank emittent bank maqsad yetkazib beruvchiga pul to'lash yoxud shunday to'lovlar o'tkazish uchun boshqa bankka vakolat berishi mumkin. Akkreditning quyidagi turlari ochilishi mumkin. Qoplangan, depozitlangan yoki qoplanmagan, kafolatlangan. Qaytarib olinadigan yoki qaytarib olinmaydigan. Qoplangan, depozitlangan akkreditiv ochilgan taqdirda mablag'larni to'lovchi xizmat ko'rsatuvchi bank uni ochish vaqtida mijozning o'z mablag'larini yoki unga berilgan kreditni mablag'larni to'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi bankning majburiyatlari amal qilib turadigan butun muddatga mablag'larni oluvchiga xizmat ko'rsatuvchi bank ixtiyoriga o'tkazish shart. Qoplanmagan akkreditiv ochilgan taqdirda mablag'larni to'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi bank mablag'larni oluvchiga xizmat ko'rsatuvchi bank akkreditning butun summasini mablag'larni to'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi bankning mablag'larni oluvchi xizmat ko'rsatuvchi bankda yuritilayotgan hisobvaraqda o'chirish huquqini beradi. Har bir akkreditda u qaytarib olinadigan yoki qaytarib olinmaydigan shakldagi aniq ko'rsatilishi kerak. Agar shunday ko'rsatma bo'lmasa, akkreditiv qaytarib olinadigan deb hisoblanadi. Akkreditiv amal qiladigan muddat hisob-kitob qilish tartibi to'lov bilan maqsad yetkazib beruvchi o'rtasidagi shartnomada belgilab qo'yildi. Shartnomada quyidagi ma'lumotlar ko'rsatilishi zarur. Akkreditiv ochmoqchi bo'lgan to'lovchi o'ziga xizmat ko'rsatuvchi bankka, emittent bankka akkreditiv uchun elektron arza beradi. Arzada to'lovchi quyidagilarni ko'rsatishi shart. Akkreditiv ochish uchun asos bo'lgan shartnoma raqami, akkreditiv amal qiladigan muddat, maqsad yetkazib beruvchining nomi, akkreditni ijro etuvchi bank nomi, akkreditiv ijro etiladigan joy, akkreditiv bo'yicha to'lov o'tkazishga asos bo'ladigan hujjatlar, to'liq nomi, ularning taqdim etish muddati, rasmiylashtirish tartibi, akkreditiv turi va unga doir zarur ma'lumotlar, akkreditiv qanday tovarlar yuklab jo'natiladi, akkreditiv summasi, akkreditning amalga oshirish usuli, mana shular arizada ko'rsatilishi shart. Mana xo'jalik qiluvchi subyektlar pul mablag'larini akkreditivga ochish uchun akkreditiv ochib olishimiz kerak. Akkreditiv ochilganda 55-u 10-chi shot debitlanadi yoki hisob-kitob shot kreditlanadi. Yoki mamlakat ichidagi valyuta mablag'larida ochiladigan bo'lsa, mablag' 55-u 10 debitlanadi, 52-u 10 mamlakat ichidagi valyuta shoti kreditlanadi. Endi 52-u 20 chet eldagi valyuta shotidan ochilsa, akkreditiv 51-u 10 debit 52-20 chet el valyutasi shoti kreditlanadi. Agar bank qarzlari hisobiga akkreditiv ochilsa 68-10 banklarda qisqa muddatli kreditlar shoti kreditlanadi 55-10 debitlanib akkreditiv ochiladi va pul alohida bitta shotga akkreditiv shotga qo'yib qo'yiladi va xaridor mol yetkazib beruvchi tovarni bizga yetkazib bergandan keyin uni akkreditivda ko'rsatilgan shartlarga muvofiq pulni o'tkazib beriladi yoki yechib olinadi akkreditiv shotidan. Endi akkreditiv o'sha pul yechib olishda akkreditiv shoti bo'yicha akkreditiv hisobga olingan pul mablag'lari ularning ishlatilishi bo'yicha
bank ko'chirmasiga asosan 61.10 mol yetkazib beruvchi o'pdachiga to'lanadigan shotning debiti hisobdan chiqariladi. Aktivdagi ishlatilmagan mablag'lar bank tomonidan, ya'ni mana bu 55.10 shot mana bunda demak debiti hisobdan chiqarilganda 55.10 shot kreditlanadi. 60.10 shot mol yetkazib beruvchi o'pdachiga to'langan shotlar shoti debitlanadi. 55.10 shot kreditlanadi. Endi akreditivda ishlatilmagan mablag' bank tomonidan ularni qaysi shotga o'tkazilgan bo'lsa, ushbu shotga qaytarish tiklanadi. Ya'ni 55.10 aktivlar shotining krediti, 51.10 hisob-kitob shoti, 52.10 mamlakat ichidagi valyuta shotlari, 52.20 chet el valyutasi shotlari va boshqa shotlar bilan bog'langan aks ettirilgan shotlar demak debitlanadi. Mana 55-chi shotimiz yana akreditivlar ochilganda mana akreditiv pul mablag'lari o'tkazildi. 55-10 debitlandi. 55-10 debitlandi. 51-10 52-20 kreditlandi. Qondirilgan dollar summasi maxsus shotga kelib tushdi. Demak 55-10 55-30 debitlandi, 48-60 kreditlandi. Depozit ishtirokchisi sifatida aksiya obunachilaridan bonak summasini olinishi. Qisqa muddatli bank kreditlari hisobidan akreditlarga pul mablag'lari o'tkazildi. 55-10 debit, 68-10. Endi ishlatilmagan summaning muddati oxirida qaytarilishi. Akreditlar chek daftarchalari. Mana 55-10 55-20 kreditlanadi. 51-10 51-20 51-10 52-20lar debitlanadi. Mol yetkazib beruvchi o'pdachidan bo'lgan qarzni to'lashda akreditivdagi summa hisobidan chiqarilganda 60-10 debitlanadi, 55-chi shot kreditlanadi. Demak, akreditdan bonakning berilishi mana 43-10 43-30 55-10 bu bonak berilganda mana bu demak 55-chi shotdagi summa kamayib 43-43-30 da ko'payadi. Mana buni davomi, ya'ni sug'urta bo'yicha qarzlarni akreditiv mablag'i hisobidan qoplanganda 65-10 55-10 kredit. Boshqa kreditorlarning xizmatlari uchun to'lovlar ishlatilganda cheklar summasi. Endi o'rtoqlar bilamiz, bank plastik kartochkalari bor. Bank plastik karta jismoniy yuridik shaxslar tomonidan amalga oshiriladigan naqd pul hisob-kitoblar, shuningdek naqd pul beradigan shoxobchalar va bankomatlar naqd pul mablag'larini olishda foydalanadi. Bank plastik kartochka xizmat ko'rsatish bo'yicha tuziladigan shartnoma quyidagi ma'lumotlar o'z ichiga olishi shart. Taraflarning nomi, shartnoma predmeti, taraflarning huquqi, majburiyatlari, taraflarning javobgarligi va bularni rasmiylashtirilgandan keyin korporativ bank kartasi yuridik shaxs bilan bank tomonidan beriladigan korporativ bank kartasini saqlovchiga karta hisobvarog'ida hisobda turgan pul mablag'larini tasarruf etgan holda tovarlar, ishlar yoki xizmatlarni sotib olish uchun naqd pulsiz shaklda to'lovlarni amalga oshirish huquqini beruvchi to'lov kartasidir. Korporativ bank kartalaridan foydalangan holda amalga oshiriladigan operatsiyalar: karta mablag'larini to'lash, to'ldirish, karta hisobini ochgan yuridik shaxsning to'lov topshirmasi asosida uning asosiy talab qilib olingancha depozit varag'idan amalga oshiriladi. Korporativ bank kartadan foydalangan holda naqd pul shaklida to'lov uchun sarf qilinayotgan pullar korporativ bank kartasining saqlovchisiga hisobdorlik sharti bilan beriladi. Mazkur plastik kartadagi pul mablag'lari qat'iy tarzda belgilangan maqsadda ishlatiladigan mablag' bo'lib hisoblanadi. Korporativ bank kartasini saqlovchi uni hisobdorlikka olgan kundan boshlab 10 kundan kechiktirmagan holda korporativ bank kartalari vositasida ishlatilgan summalar to'g'risida yuridik shaxsning buxgalteriyasiga hisobot taqdim etishi shart. Korporativ bank kartasidan xizmat safarlari bilan bog'liq xarajatlarni to'lashlari mumkin. Korporativ bank kartasini saqlovchi korporativ bank kartasi vositasida xizmat safari uchun sarflangan mablag' to'g'risida qonunda belgilangan muddat xizmat safaridan qaytib kelgan buxgalteriya
dagi hisobot taqdim etishi shart. Korporativ bank kartasi vositasida boshqa xarajatlar uchun to'lovlar amalga oshirilganda hisobot hujjatlari sifatida terminal kvitansiyalarining asl nusxalari, unga ilova qilingan tegishli savdo xizmat ko'rsatish karxona tomonidan ko'rsatilgan xizmatlar bo'yicha to'lovni terminal orqali qabul qilgan xizmatning imzosi, to'landi muhri qo'yilgan schyotlar va kvitansiyalar xizmat qiladi. Korporativ bank kartasi vositasida naqd pul berishga yo'l qo'yilmaydi. Karta hisoblariga sarflanmay qolgan mablag' asosiy talab qilib olinguncha depozit varag'iga qaytarish to'lov tashxisi bilan amalga oshiriladi. Mana hurmatli talabalar va tinglovchilar, bugungi mavzumiz nihoyasiga yetdi. Sizga endi bu mavzuni chuqurroq, yana mukammalroq o'rganishingiz uchun quyidagi asosiy va qo'shimcha adabiyotlar hamda axborot manbalarini sizga tavsiya qilaman. Mana shu adabiyotlar asosida siz shu mavzuni yana chuqurroq, yana mukammalroq o'rganish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, mana internet saytlar bor, bu internet saytlardan ham foydalanasiz. Hurmatli talabalar va tinglovchilar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi ma'ruzalarda uchrashguncha xayr, omon bo'lasiz.